Chery Arrizo 8 Comfort Plus tarifida ishimizni boshlaymiz. Xudo xohlasa, soat 6:12. Bismillahirrohmanirrohim. Kuygani yoqamiz, ko'ramiz ish qanaqa bo'lar ekan. Va birinchi zakazimiz 1.27 koeffitsient bilan olamiz, ishlaymiz. Birinchi zakazni olib keldik. U yoq bu yoq 22 minut. Завершаем. Mola, mola. Спасибо за поездку. 1334 Заказ будет rubl. Оплачен картой. Yomon Для emas, davom улучшения etamiz. Качества обслуживания Ikkinchi zakaz tushib turgan joydan tushdi. O'shalar bo'lsa kerak hozirgilar. Nima bo'lsa bo'ldi, на месте. Ay, bechora, bechora. Обратно olib keldim, короче, hozir birinchi zakazimni. Pasport uyda qolib ketibdi. Yurgan bo'yicha ketdi. Lekin Спасибо за qaytayotganga Заказ qimmatroq будет narx berdi. Оплачен картой. Bo'laveradi. Для Davom улучшения etamiz. Качества Xo'sh, yetib keldik. Navbatdagi Связь со zakazimiz спутниками восстановлена. Vokzal tomonga ekan. Спасибо за поездку. Yomon emas. Заказ будет оплачен картой. Davom Пожалуйста, etamiz, davom убедитесь, etamiz. Что вы не Navbatdagi zakazimizni olib keldik. 17 minut. Onasini uchun qochdik bu yerdan. Internet yaxshi ishlamaydi-da. Спасибо за поездку. Mana. Заказ будет оплачен картой. Для Bonusi ham bor улучшения ekan, качества uni 216 обслуживания rubl. поставьте нам Bo'laveradi. Оценку в приложении. Итак, shundoq qilib navbatdagi zakazimizni ham olib keldik. Tadam.